Tog'onlar chiroyli qilib, ha? Olinglar, shipirlarda. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lomsiz, yaxshimisiz? Charchamay. Ha, aka, ha, bo'ladi. Bir bizam qurilish boshladik uyda. Senga bir kerakli narsalar bor edi. Shu yerda bormikin deb keldik-da. My home akajon, triketash aka. My home. My home. Tanlovda bashmas akajonim. Yaxshi narsalar bo'lsa bir kirib olaylik. Ey, oldilar shu yerda. Qay triketash aka? Kerak-a. Akajonim, sayohat qilish xohlaysizmi my home-ga? Sayohat? Ha? My home-da? Ha? Qara aka, 5 ta oling. Qayib bo'ldi. Ko'rdingizmi? Eng oldi aka piltalar bor aka. Gaz plita. Ha, aka plita. Shuni uyga kirasiz-ku aka. Shuni yaqinda xotinga choy qilib yubordizsan bo'lar edi aka. Ammo yongani bilmay dovush chiqmaydi aka. Mana bittasi qiladi. Hamma joyda bundan qilmaydi aka. Yo'q. Dahshat aka. Dahshat. Bitta bersin. Bitta. Akaga bitta o'rab olinglar. Hozir kelamiz. Uy aka. Yaxshi. Rangli dinamo. Moy aka. Moy. Mashinada degan moy aka. Aka jon, bo'liyadigan moy aka. Har xil turidan bor. Sivitillar. Aka, o qarang, ko'ryapsizmi? Nerjeva aka deysizmi? Qora deysizmi? Aka, eng qiziq zanglamaydi. 20 ming, o'zingga qo'shib 30 ming kafolat beraman aka. Mayli deysiz, bitta bersin. Akvarium bormi? Yo'q, akvarium. Balabasiz bo'ladi aka. Buni olgin demang. Nechta aka? Bitta. Akaga bitta. Biz hozir kelamiz. Aka. Aboy. Trikotaj aka 103 juda ekan aka. Eng oldilar aboyda aka. Hali bor. Uzun boqqa kirib qoldi. Bitta qaytarib olinglar. Uzun boqqa kirib. Xohlagan istanglar aka. Hali. Buni hali yuvsa bo'ladimi? Voy aka, buni tepasi. Archi holati yo'q. Chunki aka umuman kirib bo'lmaydi aka bu. Kirib bo'lmaydi. Hali bor, ha, aka ko'ryapsizmi aka? Qo'l, qo'l. Bolangizni qitirib tiladi. Endi hech narsa bo'lmaydi aka. 48 yil kafolat beraman aka. Men sizga. 10 kvadrat. 10 kvadrat. Aka 10 kvadrat oshxona qilasak, 100 kvadrat olaring, qaytib kelsiz chunki tugab qo'yam bo'ladi bu. 100 kvadrat. Akaga 100 kvadrat berib olinglar. Aka? Qayt tushdi endi. Ketasiz, eng oldi aka. Qani xohlagan sizsiz aka. Mutasarimiz, aynilarimiz. Xohlaganingizga 92-chi do'kan aka. Rakvina. Yo, rakvinaning udollari bor aka. Bolta bor, boltalar bit tursiz ham sinmaydi aka. 99 ming kafolat beraman aka. Qoyilla aka. Aka kir olmaydi, kir bo'lsa aka, kir bo'ladigan bo'lsa, shuni betim oldi kelasiz aka. Shuni qo'ppas 10 ta qo'shib beraman aka. Umuman kir olmaydi, qoraymaydi aka. Qoyilla aka. Bitta rakvina, bitta unita. Bitta nima qilasiz aka, 4 tadan olaman aka. Keyin qaytib kelsiz umuman qolmagan bo'ladi. 4 tadan. 4 tadan. Akaga 4 tadan berib olinglar. Biz hozir kelamiz. Aka? Aka, tushganimizga bitta qo'shiq aytib yuboring. Ha? Bitta qo'shiq ayting. Batizimni rangiga qaramadingiz. Uzr aka, notaga tushunmayman. Ha, notaga to'qqa to'rsiz aka. Do'konning nomi Nota aka. Mayhumi shunday siz aka, 79-chi do'kon shu bo'ladi aka. Qoyilla aka. Aka, Turkiyadan keladi aka. Shuni Turkiyadan keladi aka. Buni qoplog'i nimagadir hayratlanmay aka. Buzuqdir-da. E, qanaqa buzuq aka? Bizchi ichidagi tovarda umuman uyatmaysiz, ko'rib qo'yasiz aka. Umuman qalbaki narsa yo'q. Mashinalar endi burunlarda to'g'ri. Aka, gazga ishlay. Aka, burunlar tovuq bu aka, burunlar bu aka, gaz ishlaydi. Men radiatorlari qanday keladi? Akajon, bu ham Turkiyadan keladi akajon. Turkiya. Aka, bolta bilan bit turasiz, bolta sinib ketadi, tushunyapsizmi aka? Issiq-issiq, sovuq-sovuq, xohlaganingiz endi narsa ichiga narsa tiqilib qolmaydi aka. Zapchastlar o'zimizda bor akajon. Bor. Kiriladiganlarimiz hamma yo'g'imiz bor, xullas kelam aka. Nima kerak bo'lsa qilib beramiz aka. Bo'ldi aka. Kenda ham siz boru? Ha, bo'ldi. Kenda ham boru, mashina aytmoqchi. Bo'ldi aka, bering. Ben akagacha bir 10 dona hammasidan berib olinglar. Aka 10 ta olaring, bittasiz kelguncha ketib tugab qoladi jonim aka. Bo'ldi aka, beringlar. Aka, ko'rdingiz ha? Qoyilla aka. Mayhum aka, shuni 30-chi do'kan aka. 30. Xohlaganingiz bor aka, kiraskalarda aka. Haligi. Shuni miqdor to'xtang aka, gapni bilmayman. Shuni miqdorlasiz aka, devorlar shuni bo'yasiz to'g'rimi? Ular bo'yaganingiz miqdi ishlasiz aka, shilinmaydi. Miqdi uchi bor aka, yedirilib ketadi. Kirasi shunaqa kuchli aka. Alovoy bormi? Alovoy emas, jon aka, jon. Palovoy degani bor aka. Shuni, ha, menga qarang aka, tapishgan yechib, shuni qarasa, sashi tanorasi aka, shunaqa chiroyli ketadi aka. Go'zal. Kafolat aka, to'xtang, kafolat kelmay aytayman, qo'rqmasin, 120 ga javob bera olaman aka. Bitta kirasiya qilasiz-ku? Qaytib kirasiya qilmaysiz, jon aka. Ishtona uchun tushib ketdi. Qayerda? Nechta olasiz aka? Bitta? Bitta. Voy aka, bitta emas, bir qop olaring aka. Bitta kastulka olaring aka. Shunday polni bir kamazam olaring aka, qaytib kelsangiz bu do'kon umuman kirasiya qolmagan bo'ladi aka. Bersin. Tez-tez savdo bo'ladi-da. Bo'ldi. Akaga bir kamaz kirasiya. Bo'ldi, bo'ldi. Biz hozir kelamiz. Aka, mana aka. Qoyilli. O't, rikatash 21-chi do'kon shu bo'ladi aka. Adashmaysiz. Shunday kirasiz-da aka. Shuni o'ngga burilib turgan chapga burilasiz aka. Ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'l qoidasini bilasiz-a? Yo'l qoidasi gay foydasi. Aka, menga eshitmang, menga eshitmang. Aka, mana shu kafelga kafil bo'lib bera olaman. Rostda. 90 ham, 100 ham bo'lib bera olaman aka. Bo'ldi. Gapiraman, mana bitta narsa shuni tushuntirib beraman aka. Devorga qo'yadi ustingiz. Xo'sh. Aka, loysa yapib chiqib qo'yadi aka. O'zi shunaqa kuchliki aka. Shuni urasiz kallani, bit turasiz, kallasi sasiradi bo'lsin meni. Qoyilli, lekin. Bo'ldi, bir kvadrat kerak. Siz adashyapsiz aka. Ha? Bir 125 ming kvadrat olaring aka. Nimaga? Qaytib kelsiz bu do'kondan qolmagan bo'ladi aka. Bizda shunaqada narsalar. Shuni kelasiz aka, shundan bering, undan bering, undan bering tolashib ketadi aka. Qoyilla aka, bering, shundan bering. Akaga bir kamaz.
kafil belirler. Bopte. Ki arkasından kafil belirler. Bopte. Biz hoş gelmez. Bop. Ooo. Ahir yetik geldik. Akacan. Kale Ake. Ya hava dersiz yoktu. Akacan. Hamme yok var. Akacan. Prostum beni aldım. Kesiz bol. O bana hep gel arama. Vali kallegen derselerin birin indi. Apkete yüge. Akacan. Siz yüge. Benim alak et arayın ki. Arkasından destek yakılıp yetkiz bolamız. Yok. Es bargın işi nersiz bol. Hadi Ake. Hayır. My home. My home, my home. Var, akı yaşlı var. Sallarız. Akılar, bir hiç olmaz. Şunu etrik eder, soyda olur, kelin olur. İng aldılar olsun. Mümkünse hayat kılas. Hadi.